Man ko'rsatadigan manzarani hech kim ko'rsatmaydi sizlarga. Внимательно eshitinglar. Issiq suv, sovuq suv, gaz, свет, tokdan problema yo'q. Ichida hamma mebellari bor. Do'shalgan, ikki etaj joya mo'ljallangan uchastka sotiladi ina. Yaxshi, jigarimizniki bo'ladi. 6 sotikdan 12 sotik yeri bor ina, shu yerni o'zida turgan yerimiz. Ner adres ber. Bir Maksim Gorkiy qo'riqbazni arqa tarafi, ota yurt deb aytiladigan yer. Batafsil tushuntirib o'taman hozir. Ina bu yerda dom ko'tarilib turibdi ina. Tosh yo'ldan 4 metrdan keyin bu jigarim yeri boshlanadi. 6 sotik. Ina bu zegashdan 15 metr ina shu yerdan boshlanadi. Bu yoq ham уже sizlarga tegishli bo'lib ketaveradi. Olsanglar agar bu yerni. Hovuz qozdirish imkoniyatlari bor oldinda. Bor ekan ina shunday imkoniyatlar ham bor. Kimga kerak bo'lsa, pastdagi turgan nomerlarga havolashaverasizlar. Ina shu yerdan ham yana bir uchastkasi bor, ikkisi bir odamniki. Olinglar, buni olinglar. Olinglar, buni olinglar. Ko'rib tursizlar, qo'ng'ichlar bor ina. Yashab o'tiribdilar. Joyliqlar yetarli bu yerda. Hamma joyliq bo'lib ketgan. Ina. Kelib yashayveraveradigan yer. Ina tok o'tib turibdi. Gazon bor bu yerlarda. Xudo xohlasa, ina shu uchastkamiz kelishilgan narxda o'z egasina beriladi. Ne dedinglar? Yetami? Законный yer lekin. Menga yoqdi, to'g'risini aytavering. Kimga kerak bo'lsa, kimga qiziqli bo'lsa, shu pastdagi nomerlarga havolashaveringlar. Eng yaqin jo'ralarni yuborib qo'yinglar. Ikki jo'ra bir yerda olsam bo'ladi, ina og'a ukalar olsam bo'ladi. Ana shunaqa gap. Qazıqlarni qattiqizdirib beraman. Berligini. Ana, qoziqlar qatqizib beradi. Pulini ayting-da buni. Pulni so'mda aytaymi, dollarda aytaymi? Xullas, kelishasan. Kelishamiz, avon. Arzon beraman. Pul zarur, срочно sotiladi. Ajoyib yerlar ina, qo'ng'ichlar bor, yashab o'tiribdi. Uchastkaga qaranglar, kengina 6 6dan 12 sotik yer bor. Kelishilgan narxda. Gazini bosamiz, jo'ralar. Bir layk bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.